Oylarning sultoni Ramazon kirib keldi. Shu kungacha kimnidir dilini og'ritgan bo'lsam, Alloh rizosi uchun meni kechiring. Barchangizni yaxshi ko'raman. Omon bo'ling. Omon bo'ling. Omon bo'ling. Zamin uyg'onib asta, bahor nafasi yeldi. Bahordan-da go'zalroq, do'stim, Ramazon keldi. Zanjirband bo'ldi shayton, uyg'onsin qalbda iymon, g'aflatga bermay imkon. Do'stim, Ramazon keldi. Yosh, qari, kambag'al, boy, joy namozdan olib joy, Alloh uchun shu bir oy ibodat vaqti keldi. Ro'za tutsin ko'zingiz, oyog'ingiz, qo'lingiz, tilingiz ham dilingiz. Do'stim, Ramazon keldi.